Dada yana ishkal bo'ladi hozir. Hozir o'ldirib qo'yaman. Telefonda nima ko'ryotding? Ha? Ha, aylakni movet ko'ryapman dada. Ber bu yoqqa telefonni. Yandexga kiraylikchi. Mana bu nima? Ha, nima qilibdi? Siz ham ko'rgansiz yoshligingizda bunaqa narsa? Men senlarligimda faqat kitob o'qiganman. Mana sen. To'xtab turing, hozir siz bilan gaplashaman. Bobo ishkal. Kim aylakni movet ko'ryapti? Anani belini sindirib. Bobo dadamni qarang, senlarligimda kitob o'qiganman deb urayotibdi. Rostdan ham yoshligida kitob o'qiganmi? Yoshligida yonimda bo'lib qoldi. Padaringga la'nat. Nodon sigaret chekib rasm nimani rasmiydi? Tomi Jerryni rasmi edi oddiy. Tomi Jerry dedimi? Ha, uyatsiz iflos. Sen kitob o'qiganmiding? Ha, bir marta o'qigandim kitob dada. Bo'lsin bobo, bo'sh bo'lsin. Yo'qol ko'zimga ko'rinma. Sen nima ko'rayotding berchi? Стекала с гуся вода. Bir yo'qol ham ko'zimga ko'rinma. Iya bobo, biz jigarmiz-ku. Men senga bor yo'qol deyapman. Bo'pti bobo. Voy, buni qanday o'zimni telefonimga tashlab olsam bo'lar ekan? This I'm a big stepper, underground methods.